Bolalar hammaga salom. Xullas mana yangi Damas. İkkita Damas olib qo'yamiz. Qilingan ishlarni Student Center mehmonlari. Qaysi birdan ko'rsating? Mana bundan ko'rsam, ana ikkili ko'rsam, qanjig'idan qichig'idan dedi-yu. İkkitasi ham bor. Gayni pretensiyasi yo'q, normalni turadi mana bular. Bunimiz hech qanday navrati yo'q, mana oddigina chexol bo'lib berilgan, oddigina chexol qada berilgan. O'zbekim bilasizlar, baribir ko'rpacha zovilishadi. Original magnetofon qo'yib berganmiz va original Kenwood kolonkasini qo'yib berganmiz. Uni ko'rsatmasa ham bo'ladi. Xullas, keyingi Damas ko'tamiz. Kancha tonirovkasini urib berdik. Amerikanskisidan bunga arbalan urmadik. Xo'p, bunga qilingan ishlardan mana ko'ryapsizlar. Gulchetirni qadargan. Xo'p, tonirovkasi urilgan. Ichkariga o'tib qo'ying. Ana sekin bismillah. Hamroq rollergacha, obshivkalargacha hamma joyiga mana normalni qilib qo'jirani qilib berganmiz. Hozir orqa tomondan ko'rsatmasligi. Xo'p, mana bolalar ichki salondan ko'rinishi, tombargacha qo'yib, ularni obshivka qilib, daje mana soyabonlargacha ko'chalarni qadab beryapmiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Tunis Center'ga murojaat qilasizlar. Manzilimiz Namangan viloyatida. Xuddi shunaqa mana joylarga mana nikkilarga qadab. Daje mana linolarga qadab qo'yilgan. Xullas, Tunis Center yangi joyimizga ko'chganmiz, yo'llarga bitigay. Xullas, kelaverasiz. Mana ijtimoiy tarmoqlardagi manzilimiz. Aziz Superstar, Aziz Superstar va Tunis Center. Xullas, sizlarni kutib qolamiz.